mavzu xamirli taomlar tayyorlash texnologiyasi bugungi xamirli taomlar taoma tayyorlash texnologiyasi mavzusidan pizza taomini tayyorlashni o'rganamiz buning uchun yarim stakan iliq suvga yarim osh qoshiq tuz solib aralashtiramiz va 3 4 osh qoshiq salat yog'idan solib aralashtiramiz aralashtirib olgach Bu stakan un solamiz va bunga yarim osh qoshiq дроже bir chimdim soda solib yumshoqqina xamir qorib olamiz

xamirimiz mana shunday yumshoqqina zuvola shakliga keldi endi tayyor bo'lgan xamirni biz o'n besh minut tindirib qo'yamiz ushbu xamirimiz tindib turguncha biz pitsaga solinadigan mahsulotlarni to'g'rab tayyorlab olamiz uchun biz demak pizza pitsaning mahsulotlari uchun kolbasa sir pomidor bodring qizil piyoz bu shamollashga ham yaxshi va ko'katlarni tanlab olamiz Kalba biz bu tuşunda yarım boyu şakırda tuğra bulamaz. Kalbasanın joyu <laughs> <laughs> biz <laughs> go'shtni qiyvalangan go'sht <laughs> ham ishlatsak bo'ladi yoki sosiskalardan ham ishlatsak bo'ladi sirni biz qirg'ichdan hmm. o'tkazsak ham bo'ladi yoki ingichka qilib yarim bo'y shaklda kesib olsak ham kesib chiqsak ham bo'ladi biz sirni ingichka qilib yarim bo'y shaklda xuddi kolbasani to'g'ragandek to'g'rab olamiz ushbu pitsamizga barcha mahsulotlarimizni biz yarim oy shaklida to'g'rab olamiz mana ko'rib turibsizki tozalangan yuvilgan pomidorni ham yarim oy shaklda to'g'rab tayyorlab olamiz ikkinchi pomidorimizni ham xuddi shunday shaklda to'g'rab tayyorlab olamiz mana yuvib tozalangan bodringni ham xuddi shu shaklda oxirgi mana tozalangan o ko'k qizil piyozni ham biz qizil piyoz <laughs> tanlaganimizni sababi qizil piyozning <laughs> shamollash gripga qarshi dori <laughs> xususiyatga <laughs> ham ega bo'lganligi uchun uni ham xuddi shunday yarim oy shaklda kesib olamiz yuvib tozalangan 1 bir santimetr masofada uzunlikda kesib chiqamiz bunga biz shiritni 15-20 yigirma minut tingan xamirimizni olamiz va ozroq yog'langan nimaga qo'l bilan yoyib olsak ham bo'ladi xamirning qalinligi nol butun o'ndan besh bir santimetrlar ham qilib yoyib olsak bo'ladi man shu qalinlikdagi nol butun o'ndan besh bir santimetrd qalinlikdagi xamirni bir xil qilib qo'lda yoyib olganimizdan keyin yog'langan patnisga xamirni joylashtirib olamiz mana ko'rganingizdek o'sha xamir hosil bo'ladi xamirni yog'langan patnisga joylashtirib olganimizdan keyin birin ketin biz tug'rab yarim oy shaklida tug'rab olgan mahsulotlarni taxlab chiqamiz birinchi navbatda biz pomidorni taxlab chiqamiz yoyilgan xamirga ozroq yog' surtib keyin taxlab olsak ham bo'ladi yoki pomidorning o'zining ham suvi chiqib mazali Shu mumkin mana shunaqa qilib birinchi pomidorni terib chiqqanmiz va pomidorni taxlaganimizdan keyin qizil piyozni ham demak bir qator pomidorni sepi nima qilganimizdan keyin bir бір talbga ko'ra tuz sepib qo'yamiz va keyingi nimamiz bodringni mana shu ko'rinishda bodringni ham taxlab chiqamiz va bunga ham bir chimdim bodrini mazali tuz sepib chiqamiz sundan so'ng biz tayyorlab bo'lgan kolbasalarni taxlab Қалбасаларының біз үшінде тақылап шығамыз, әр бір кесілген бөлекке үттедің тұғырлып тақылап шығамыз. shunday ko'rinishda bo'ladi keyin oxiri biz ustiga buni sirni qirg'ichdan o'tkazsak ham bo'ladi biz esa bunga yarim oy shaklda nima qilib olingan kesib olingan sirlarni joylashtirib chiqamiz korishga кейін. keyin chetlarini astagina

ushbu tayyorlagan pitsani biz 180 gradusda qizib turgan duxovkaga yigirma o'ttiz daqiqaga joylashtirib olamiz ushbu pitsamiz o'n besh yigirma daqiqada tayyor bo'ladi va buni ketchup va mayonez sepib iste'mol qilsak bo'ladi bo'laklarga bo'lib